sobiq ittifoq davrida Shomurod Sapartayev iste'fodagi podpolkovnik 1982-2012 yillar oralig'ida ichki ishlar organlarining turli lavozimlarida xizmat qilgan. Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jinoyat qidiruv va terrorizmga qarshi kurashish boshqarmasi uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'limining boshlig'i lavozimidan nafaqaga chiqqan. Iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash bo'limida xizmat qilganman u paytlarda. Keyin mustaqillikdan keyin jinoyat qidiruv sohasida jinoyat qidiruv va terrorizmga qarshi kurash boshqarmasida tezkor xodim, keyin katta tezkor xodim bo'lim boshlig'i lavozimida ishlab mustaqillikning ilk davrida mustaqilligimizni mustahkamlash borasida Ichki ishlar vazirligidagi xodimlar bilan birgalikda faoliyatimizni olib borganmiz. Bu davrda aslida nima desak, chegaralarimiz bo'lingani bilan mustaqil davlat bo'lib, chegara bo'lingani bilan hali chegaralarimiz chegarachilar tomonidan qo'riqlanmagan davrlar bo'ldi. Bu paytlarda chet davlatlardan bizlarga kirib keladigan har türlü oqimlar paydo bo'ldi. Aslında bizim Qoraqalpog'iston Respublikasida eng bir aytarga loyiq deb bo'lgan shubaytlarda, shu davrlarda haligi Isa Masih, Yevgo 7-chi kuni shunday nimalarning kirib kelishi emasda dini ekstremistik oqimlar ham kirib boshladi. Ular 99-chi yilning fevral oyida Toshkentda bo'lgan voqealar arafasida bizim Qoraqalpog'iston Respublikasi hududida da Hizbut Tahrirga tegishli bo'lgan guruh aniqlanib, ular bo'yicha ish olib borildi. Ularning ta'mirlari qayerga ketgancha, ularning hammasi qo'lga olinib, kerakli jazolarni oldilar ular. Masalalar avj olgan paytlar bo'ldi. 90-chi yillar, 2000-chi yillar atrofida bozorlarda dehqonlarning olib kelgan mahsulotlarini haligi o'zlaricha savdogarimiz bizlar deb, tadbirkorimiz deb podprek ritm ularning mollarini tortib olib, arzon bahoda olib, qimmat bahoda sotadigan nimalar paydo bo'ldi. Misolga 97-chi yil o'zimizning Nukus dehqon bozorida bir guruh haligi reketyorlar deymiz, reketyorlar qo'lga olindi. Ular bo'yicha bizning u paytda boshlig'imiz Igor Boninich degan podpolkovnik bor edi. O'shaning boshchiligida bizlar bu guruhni olishga erishdik. Bozorlarda tezkor tadbirlarni amalga oshirish natijasida reketyorlarni yo'qotishga erishdik shu paytlarda. Keyin bozorlarda dehqonlarning o'zlariga borib, yerlarda faoliyat ko'rsatish uchun tezkor xodimlar tomonidan guruhlar tuzilib, ular tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlab turdilar. Nimaga desangiz, haliga reketyor o'xshagan nimalardan saqlash bo'yicha. Haliga chegaralarimiz ochiq deb aytdim-ku, bu paytlarda mustaqillikka erishgan paytlardan, shu paytlarda Qoraqalpog'iston Respublikasiga qurol-yarog' kirib kelish holatlari ham aniqlangan. 98-chi yilda Ichki ishlar vazirining birinchi o'rinbosari Samandar Palvonov boshchiligida tezkor guruh tuzilib, To'rtko'l tumanida bitta N ismli shaxsni 1,5 ming dollarga sotmoqchi bo'lgan avtomat Kalashnikov o'q dorilari bilan qo'lga olingan. Bu bo'yicha Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat javobgarlikka tortib, ularning qayerdan olib kelgan, qachon olib kelgan hammasi aniqlanib, ularni ekspertizadan o'tkazish uchun Rossiya Federatsiyalariga so'rovnomalar yuborilib, bu avtomatning qaysi voyanchasidan chiqqanlarigacha aniqlanib, bu Dog'iston Respublikasidan chiqqani, shu yerda joylashgan dislokatsiyada turgan vayskadan olinib, bu yoqlarga sotib yuborganligi aniqlandi. Keyin hali aytadigan men endi terrorizmga qarshi kurash bo'lim boshlig'i bo'lib, keyin 98-chi yildan boshlab shu lavozimda ishlab keldim. 2010-chi yilgacha Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligida diniy ekstremistik hamda uning turlariga qarshi kurash bo'lim bo'lgandan keyin haliga kirib kelgan missionerlarni aniqlash bo'yicha Nukus shahrida bitta omborni aniqladik. Bu ombordan Isa Masih,
yoga tegishli bo'lgan dini oqimlarning kitoblari ijod qilib olindi. Aytadigan bo'lsak, Amudaryo tumanida Hizb ut-Tahrir chilar aniqlandi. Beruniy hamda Ellikqal'a Törtkül tumanlarida Vahabi oqimiga tegishli bo'lgan guruhlar, ularning amirlari aniqlandi ularni ham. 1997 yılda Muhammad Salay isimli Törtkül tumanda yaşayıp istiqomat qilgan o'zicha bitta dini ekstremistik harakat qiluvchi yoshlarni yig'ib bitta qarovsiz qolgan masjidda u paytlari masjidlarda uncha bir nimalar yo'q edi. U kishi o'ziga tarafdorlarni yig'ib 30 gacha yoshlarni yig'gan Törtkül, Ellikqal'a ham Beruniy tumanlardan. Beruniy Törtkül tumanidagi masjidda haligi qarovsiz qolgan masjidda yig'ilish qilib, u yerlarda targ'ibot, toshqibot ishlarini olib borganlar. Eminni haligi islom jangari tuzganda u o'zlariga o'zini amir deb nima qilgan. 97 yılda qo'lga olinadi. Buning qo'lga olinish sababi Törtkül tumanı imam hatibinin üyüge ot koyadı. İmam hatibinin daligi darvazasiga benzin sep ot koyuyoradı. Şu fakti bilen o kişi kamalıp çıktı. 2 yılga kamalıp gitti de. Kamalıp çıkkandan kiyinem o kişinin faaliyatını devam ettirip 2001 yılda cemaat uzgarlığı hakkında hem de şu dini ekstremistik faaliyattan kayıtma geldiği için o cinayet javobgarlikda jazo muddatini o'tayapti hozirgacha. Ambar Nukus shahrida aniqlandi. Nukus shahrida 23-chi kichik tumanda bitta mashina qo'yadigan haligi garaj deymiz. Mashina turadigan joyga Rossiya Federatsiyasidan olib kelingan Leningrad hozirgi Sankt-Peterburg shahridan vagonlarda olib kelingan Jelezniy haligi temir yo'l vokzalidan tushirib olgan. Uni tushirishgan nimalarning hammasi informatsiya bizlarga kelgandan keyin bizlar borib aniqlasak haqiqatdan ham O'zbekiston Respublikasida targ'ibot qilmaydigan dini yo'nalishdagi har turli nimalar kelib kelgan bizlarga haligi targ'ibot qiluvchi literaturalar. Endi ularning soni o'zim aytdim bitta vagon. Uning ustida turgan o'zimizning mahalliy fuqarolar bo'lgan. O'zlarini haligi adventistlar 7-chi kuni Yehova shahidlari keyin Evangeliya deb hisoblab bular o'zlaricha hujralar tashkil qilib targ'ibot ishlarini haligi missionerlik yo'nalishlarini juda avj oldirdilar. Ma'muriy javobgarlikka tortish masalasi ko'rildi, ma'muriy javobgarlikka tortildilar, unda ham qo'ymadilar. Ular 2-3 marta ma'muriy javobgarlikka tortilib yurdilar. Adliya vazirligidan ro'yxatdan o'tmagan tashkilotlar ular nimalar paydo bo'ldi shu davrlarda. Boshqa faoliyatlari ularning to'xtatildi shu kirib kelganiganda keyingi paytlarda chegaramiz mustahkam bo'lgandan keyin literaturaning haligi badiiy kitoblar boshqada noqonuniy kitoblarning o'tib ketishlari oldi oldinda. Oldin chegaralarimizni chegarachilar turardi-yu lekin haligi simli nimalar bo'lmasdi. Chegara polni yopilmagan, hamma joydan bir joydan to'xtasa ikkinchi joydan o'tib ketardi. Nukus shahrida Qozog'istondan kelgan sportchilar, haligi sportchilar o'zlari Nukusga kelib, Nukus shahriga kelib, bu yerda bergan pullarni qaytib olish tartibida garovga olib, bu voqea 2001 yilda Nukus shahrida bo'lgan 4 ta sportchimen Qozog'iston Respublikasidan kelgan Nukus shahriga endi pul oldi berdi orasida nimasida bittasini garovga oladi. Garovga olib haligi taklif qiladi shu meni pulni top berasan palan joyda palan vaqtda deb. Ularni olish bo'yicha tezkor guruh tuzilib 2001 yilda bu holat ham aniqlangan. Unday holatlar ham bo'lib turdi bizlarda. Sirdaryo viloyatiga jinoyat qidiruv va terrorizmga qarshi kurash boshqarmasining birinchi o'rinbosari lavozimiga tavsiya qilib meni bu yoqqa ma'qul ko'rishdilarda. Men 2010 yilda
Sirdaryo 2010-2011 yılda da Sirdaryo viloyatida shu lavozimda ishlaganman. Sirdaryo viloyati bizim Qoraqalpoq bilan Sirdaryoning ikkisining orasida farq bizda mahalliy xalqlar yashaydi. Bironta jinoyat sodir bo'lsa, bizda uni aniqlash birmuncha u yerga qaraganda osonroq. Sirdaryo viloyatida her joydan kelgan, yig'ilgan xalq bu yerlarda bir-biriga nimasi kam. Shuning uchun ham bu yerda jinoyatning ochilish foizi Qoraqalpoq qaragancha bir qancha fasratda endi shaxsiy tarkib ishlamaydi deb aytishga bo'lmaydi, lekin spetsifikasi shunday viloyatga to'g'ri kelib qoldi. Endi men borib ishlagan paytimda, mening davrimda shunday bir vaziyatga to'g'ri kelib qoldim-da. Bu yerda Guliston shahrida bir qiziq voqea bo'ldi. Guliston shahrida Qo'qon bozor degan bozor bor edi. Bu Qo'qon bozorga kirgan odam sumkasini kestirib chiqardi. Tashqaridan kelgan odam sumkasini kesardi. Urchasiga, karmanchiga, bulancha aytganda haliga cho'ntak kesarlar ko'paygan bir payt. Biz buni tezkor tadbir uyushtirib, shu yerda Guliston shahridagi haliga Qo'qon bozordan shu mana guruhni olish bo'yicha barcha viloyatlardan ham bir ikki qo'shni viloyatlardan ham xodimlarni jalb qilib shu tadbirni amalga oshirgan paytimizda bu yerda teli bir tsipochka ishlar ekan. Bir kuni Farg'on vodiydan kelar ekan haligi kisafurushlar, ikkinchi kuni Samarqanddan kelar ekan, uchinchi kuni Toshkentdan kelar ekan. Sirdaryoniklar ular almashib turar ekan shunda. Bu faoliyat 2011 yil mart ayida aniqlanib o'z jazosini oldilar ular ham. Shu ishlagan paytimda bir nimaga yorqin taassurot qoldirgan bir faktni aytayapman. O'z xohishim bilan Sirdaryo viloyatidan yana Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligiga keldim. Vazirlikka kelgandan keyin menga jinoyat qidiruv va terrorizmga qarshi kurash boshqarmasidan uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurash bo'lim boshlig'i lavozimini berib, shu yerda nafaqa chiqqancha shu lavozimda ishlab, keyin nafaqa chiqqanmanda 2011 yilda shu yerda. Hozirgi yoshlarga qiladigan nasihatimiz bu hozirgi hukumatimiz tarafdan, vazirlik tarafdan ularga berilgan borlik imkoniyatlardan to'liq foydalanishini. Nimaga desangiz, bizlar ishlagan davrimizda bitta kompyuterda bitta atdelimiz ishlardi. Hozir har biriga bitta kompyuter berilgan, kerak desa mashinalar berilgan. Barlik hamma tarafdan ustuvorlarni berib, ularni davlat tarafdan, ichki ishlar vazirligi tarafdan ularni qo'llab-quvvatladi. Endi yoshlarimiz o'zlarining bilimini, kuchini, g'ayratini shu davlat uchun, shu elimiz uchun bir halol xizmat qilsalar bo'ldi. Qo'llari toza bo'lsa, yuragi baquvvat, boshi shunday ishlaydigan yoshlarimiz bor. Toybuxlarning hammasiga rivoj ishlarida kam bo'lmasinlar. Mana biz nafaqaga chiqsak ham ularning yonida turib, bir yoqadan boshqarib ularga qo'limizdan kelgancha yordamimizni ayamay, hozir faxriylar maktablari tuzilib ular bilan ishlayapti. Ularga 3 yil, 5 yilgacha yoshlarimizga mana nafaqadagi veteranlarimiz bekitilgan ularga har biriga bittadan nafaqadagi ishlab o'zining tajribasi bor veteranlarimizni yoshlarga biriktirganmiz. Ular bilan hozir mening o'zim ham mana Taxtako'pir tumanida ish faoliyatimni olib boryapman. Shular yoshlar bilan ichki ishlar bo'limining rahbarlari bilan birgalikda yoshlarning har bir harakatlarini, ularning yaxshisini, yomonini ustida turib birga yordam beryapmiz qo'ldan kelgancha.